Hurmatli mekandoshlar, tug'anlar, tomirlar, bovurlar, jigarlarim, akalarim, ukalarim, opalarim, singillarim. Mana sizlarga Moskva shahridan to'g'ridan to'g'ri reyslarimizni tavsiya qilamiz. Bizda прямо Toshkentgacha reyslar qo'yilgan O'zbekiston, Rossiya hamda Qozog'iston nomerlaridan. Bundan tashqari yo'l yo'lakay Qirg'izistonlik tug'anlarimizni ham olib ketamiz. Bishkek, O'shga, через Shimkent yoki to'g'ridan to'g'ri reyslarimizda ketsanglar bo'ladi. Bemalol murojaat qilib, o'z joylarini band qilsanglar bo'ladi. Keyin tomirlar, bovurlarim, sizlar ham Shimkent, Turkiston, Qizilo'rda, Aktyubinskiy bemalol kelib ushbu avtobuslarda o'z reysinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Chunki avtobuslarimiz через Turkiston, Qizilo'rda, Aktyubinsk, Shimkent orqali Toshkent shahriga kirib ketadi. Toshkentlik aka ukalarimiz, 12 viloyatli akalarimiz ham bemalol kelsalar bo'ladi. Avtobusdan ichki holatni olib ko'rsatamiz, keling. Ortida, ba'zida tepasida зарядный устройство lari bor. Keyin konditsionerlarimiz bor. 3 tadan водитель 24 soat davomida sizlar bilan birga ketadi. Avtobus водитель lari har 4 soat, 5 soatda almashadi. Avtobuslar to'xtovsiz yurgan sababli 2,5-3 sutkada manzilda bo'ladi. Kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol kelinglar. Mana oilaviy opalar, ukalar, akalar bemalol kelib shunday joylarni tavsiya qilib, sizlarga tavsiya qilamiz, ketsanglar bo'ladi. Mana qizchalar ham ketsa bo'ladi. Oilaviy ham tavsiya qilamiz, maza qilib ketinglar. Adreslarimiz metro Kotelniki, avtovokzal Kotelniki.